Zebur 17. Munajjat. Ey Perverdigar, kulaq salgın, sana qılğan davayımğa, etibar qılğın mening nola faryodimga, ko'ngil qo'yg'in chin samimiy duoyimga. Gunohsiz deb oqlig'in meni, chunki ko'zing ko'rar odillikni. Sınab mening qalbimni, ko'zitib kechida xiyolimni, tekshirib baqqan bo'lsangmi meni, topolmading hech bir nuqsonni. Chin yumay deb o'yladim og'zimni. A'lo bilib sening ta'limlaringni, zo'ravonlarning yo'lidan tatdim o'zimni, yuqtirmadim yomonlarning qilmishlarini. Izingdan mangdim men qadam ilib, şuna ketmedi putlarım teyilip. Ey egem, iltica kıldım sana, cevap berkeşke sen bana. Berip bana dıktığını, tınşığın sözlerimni. Bana bəxş etkin məngülük muhabbetini, ey özünge tayanğanlarının nicatkari, hücumga qalğanlarning qudratlik qutquzg'uchisi. Ko'z qarchug'ingdek asirg'in meni halok qilmoqchi bo'lgan lazillardan, qanotlaring ostiga yoshirg'in meni qo'rshib olgan ashaddiy dushmanlarimdan. Toshdak qattiqdir ularning bag'irlari, cho'ng so'zlaydi ham egizlari. Peyimga tushib qo'rshavga oldi meni, almaq bulup ula mening jinimni. Ula o'xshar böktürmüdü tuğan yaş çırlağa. Ovga yerismen şir kebi ulcısını talaşqa. Ötüney Xuda. Oldunu tosup ulanın, kılıçın bilen tiz püktürüp ulanı, kıtkızgın rezilledin jinimni. Ey Perverdigar, Qutquz meni. Öz qo'ling bilan bu poni dunyodagi razillardan faqat mushu dunyodadir ularning nesivisi. Ne'matlaring bilan to'yar ularning qo'rsiqi. Farzandlari bilan qanoat topar ko'ngillari. Balalarga qoldirar ular mal mulkini. Haqqoniyliqim bilan yüzümni ko'rarman. O'yg'ong'inimda didoringga qonarman.